Parvozlar, salom alaykum. Bugun 3-mart. Chiroyli qizil toshlar chiqib qolibdi bozorga, parvozlar. Modalar ham chiroyli ekan, narlar ham chiroyli ekan. Uka, hozir qadalgan narxlarini aytasan, qadalgan narxlarini. Modalar qanchadan, uka? Qizil tosh modalar. Modalar 250 dollardan. Qadalganini 200 dan berib yuborasan, a? Olsa berib yuboradi. 200 dan qizil tosh modalar, parvozlar. Narlar ham hali серьезный narlar. Kallalarni qaranglar, zot kallalar. Tumshuqlar ham toza. Ikkovi ham nar ekan bular. Bularni qadalgan narxini? Qadalgan 300 dollardan berib yuboraman. 300 dollardan. Qiziqadiganlar, kaptarni bo'yin bor. Mana kallalar zot kalla. Mana qiziqadiganlar, qizil toshlar istayotganlar. Men sizlar uchun chiroyli kaptarlarni отдельный обзор qilib sizlarga kaptar olaman. Telefon nomer? 90 99 776 01 01. Gap yo'q. Parvozlar, mana. Figura kaptarlar. Mana oyog'ini uchida yurar ekan mol kaptar. Nar. Mana вообще torvoq figura ekan. Salomat bo'linglar.